Yangi O'zbekistonni bunyod etish yo'lida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, erishilayotgan yutuqlarni xalqimizga yetkazish maqsadida Olmaliq shahrining barcha mahallalarida yangi hayot uchun yangi O'zbekiston uchun shiori ostida xalq va armiya bir tanu bir jondir ezgu g'oyasi asosida vatan muqaddas uni himoya qilish sharafli burchdir mavzusida madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Shulardan biri 18-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil etildi. Unda Gultepa mahallasidagi uyushmagan yoshlar hamda o'quvchilar qatnashdilar. Mamlakatimizda har yili 14 yanvarda vatan himoyachilari kunini milliy bayram sifatida katta tantana bilan nishonlash o'ziga xos an'anaga aylangan. Bu bejiz emas. Albatta, so'zi bizning bugungidek tinch, xotirjam hayotimiz qurolli kuchlarimiz tomonidan ishonchli tarzda himoya qilinmoqdaki, mana shunday burchni sidqidildan ado etayotgan taraqqiyotimiz barqarorligiga kamarbasta bo'layotgan o'g'onlarimiz har qancha e'zozlasak, ko'klarga ko'tarsak arziydi. Ushbu bayramni nishonlashda xalqimizning o'z armiyasiga nisbatan cheksiz hurmati, yigitlarga nisbatan iftixorini bildiradi. Biz ma'ruzachilari oldiga shunday vazifa qo'yildiki, yoshlarimiz bilan ochiq muloqotga kirishish. Yoshlarimizni xohish istaklarini anglagan va bilgan holatda ularni o'sha qaysi harbiy yo'nalishlarga qiziqadigan bo'lsa, barcha savollarga javob berish, ulardagi vatanparvarlik tuyg'usini, hissini yanada kuchaytirishga, demak, turtki berish vazifalari qo'yilgan. Bugungi bo'lib o'tgan tadbirimizda men o'zim shaxsan ma'ruzachi sifatida yoshlari o'zidan ham tengdoshlarimizni o'zidan ham bir motivatsiya oldim desam to'g'ri bo'ladi, chunki o'quvchilari o'sha ko'zini yonib turishini qarang, shijoatini, ularni kiyib olgan o'sha harbiy liboslari, aytayotgan kuy qo'shiqlari, o'sha she'rlari va sahnadagi ijro mahoratiga, bundan tashqari harbiy sport, vatanparvarlik sohasidagi chiqishlariga qoyil qolmasdan iloji yo'q. O'quvchi yoshlarimiz vatanga bo'lgan muhabbatini va sadoqatini o'zlarining mana shu o'qishi bilan va xatti-harakatlari bilan o'zlari isbotlab bermoqdaki, bundan tashqari o'quvchilarimiz ma'ruza jarayonida muloqotda bo'ldik. Tariximizdan juda ham yaxshi xabardor. Jaloliddin Manguberdi, Amur Temur, Najmiddin Kubro kabi bobolarimizning, Alisher Navoiy hazratlarining hayotlaridan va ularning faoliyatlaridan juda ham o'sha xabardor, asarlarini o'qigan, bilgan. Samimiy kechgan muloqotlarda vatan himoyachilari, o'quvchilari va mehmonlariga qurolli kuchlar tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar, yurt va xalq xavfsizligi qo'riqlash yo'lida martlarcha xizmat qilayotgan qahramonlar, vatan tinchligi va osoyishtaligi yo'lida jon fido qilganlar haqida so'zlab berildi. Unda zamonaviy harbiy xizmatchi qanday bo'lish kerakligi, qanaqa bilim va ko'nikmalarga ega yoshlar harbiylikka tanlab olinishi haqida tushunchalar berildi. Tadbir davomida tashkil etilgan ko'rgazmali chiqishlar yig'ilganlarga o'zgacha ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Albatta, o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar ertamiz egalariga qalbida uzoq vaqt vatanimiz ravnaqi yo'lda sidqidildan rivojlanish, xizmat qilishga undash shubhasiz.